G'arbiy sohil Isroil va Iordan daryosi o'rtasidagi kichikkina qir adirli bo'lgan. G'arbiy sohil asli kimniki? 1967-yil urushida hududni Isroil ishg'ol qildi. Bundan oldin esa Iordaniyaga qaragan. Bundan oldin Britaniyaga. Bundan ham oldin esa Usmonli turklarga. Ammo asrlarki g'arbiy sohilda falastinlik arablar yashab kelishadi. Bugun ularning soni 3 million. Ko'pchilik bu hududni bo'lajak Falastin davlatining yuragi deb ishonadi. Ammo 1967-yil urushidan so'ng Isroillik yahudiylar bu yerga ko'chib kela boshladilar. Ofra bolalari. Ular arab zaminiga kirib maskan qurgan 40 ga yaqin yahudiy oilasi avlodi. Qator yahudiylar bu yerni muqaddas kitobdagi o'z tarixiy vatanlari deb bilishadi. 1980-yillardan boshlab esa juda katta sonda yahudiylar bu yerga ko'chib kira boshladilar. Isroil o'z xavfsizligi uchun ham g'arbiy sohilning qator hududlarini nazorat qilishi muhimligini aytadi. Ayni paytda bu yerga ko'chib kelayotgan yahudiylarning fikricha, ular shunchaki ota-bobolari zaminiga qaytishmoqda. Lekin aksar xalqaro qonunlarga ko'ra yahudiy maskanlari noqonuniy. Shunga qaramay, 1967-yildan beri g'arbiy sohil va Quddus sharqiga kirib yashayotgan isroilliklar soni ortmoqda. Mana bu g'arbiy sohilning bugungi xaritasi. Ayqash-uyqash maskanlardan insonning boshi aylanadi. Falastin shahar-qishloqlari bir-biridan yo to'silgan yo ajratib tashlangan. To'siqlar, yo'llar va tekshiruv nuqtalari yahudiy kelgindilari xavfsizligini ta'minlaydi. Bo'lg'usi Falastin davlati mana shu holatda tuzilsa, uning yashab ketishi dargumon. Lekin shu paytgacha Isroil g'arbiy sohilni o'z tarkibiga qo'shib olmagan edi. Ya'ni mazkur bo'lga harbiy ishg'ol ostidagi hudud sanalgan. To'g'ri, bu yerda yashayotgan yahudiylar allaqachon Isroil fuqarolari. Lekin g'arbiy sohil Isroilga qo'shib olinsa, ular ishg'ol qilingan tuproqda emas, balki suveren Isroil davlatida yashayotgan sanaladi. Nega Isroil aynan bugunga kelib g'arbiy sohilni qo'shib olmoqchi? Gap shundaki, Donald Trump AQSh tarixidagi eng Isroilparast prezident sanaladi. You have been the greatest friend that Israel has ever had in the White House. Joriy yil boshida esa prezident Trump yangi tinchlik rejasini e'lon qildi. Unga muvofiq, g'arbiy sohilning qariyb 3dan 1 qismi Isroilga o'tadi. Reja qolgan qutgan ayqash-uyqash yerda bo'lg'usi Falastin davlati tuzishni ham eslatadi. Lekin o'shanda ham 4 yildan keyin va qattiq shartlar asosida. Bosh vazir Netanyahu ham iloji boricha tezroq g'arbiy sohilning ba'zi qismlarini Isroilga qo'shib olmoqchi. Chunki bu uning nazdida hayotida bir marta keladigan imkoniyat. Kim biladi, noyabrdagi saylovda Trump yutqazib, amalidan ketsa nima bo'ladi? Lekin Isroil koalitsion hukumat ham halicha qachon va qanday qilib g'arbiy sohilni qo'shib olish bo'yicha kelishmadi. Ayni paytda xarita va muhlat ham ishlab chiqilmagan. Bundan AQSh rahbariyati asabiy. Bo'lajak Falastin davlati tuzilishi muddatini Isroil inobatga oladimi yo'qmi, bu ham noma'lum. Qator yahudiy kelgindilar esa umuman Falastin davlati qurilishiga qarshi. Bu o'z o'rnida yangi zo'ravonliklarga yo'l ochishi mumkin. Chunki mustaqil Falastin davlati orzusining parchalanishi falastinliklar sabr kosasidagi so'nggi tomchi bo'ladi. O'z o'rnida Isroil jahon bo'ylab diplomatik ziddiyatlarga kirishish ehtimoli ham bor. Chunki AQShdagi Tramp ma'muriyatidan tashqari jahondagi deyarli hech bir davlat g'arbiy sohilning Isroilga qo'shib olinishini qo'llayotgani yo'q.